Hürmetlik vatandaşım tüvendeki haberge alayda dikkat kılısılar. Ben bu haberden pek hoş oldum. Bugün Çislak 2019 yıl 3. ayının 27. günü hafta çarşamba. Sizler bu haberden hem bendeki tesirini işinler mümkün. Hem bu vaziyetki başta ettik tüplük asaslık özgürüşlerin katarındaki bölüşülmüş. Bugün bu haberge sizler başka köngül bilişinlerini ümit kılımın hürmetlik vatandaşlar. Yukarıdaki mühim vaziyetler anda sözlendi. Mavzumunda Merkez Akbarat İdaresi'nin sabık başlığı Cumhur'un Amerika'ya 3 çoğun tehdidi doğrusu da toxtaldı. Mavzulu haber 3. ayının 27. günü Amerika avazının Xitay Tili programması ilan kılındı. Haber bundan başlar. Washington Sabık Prezident Clinton devrede Merkezi Akbarat İdaresi'nin başlıqlıq vəzifəsini ötəyən James Woolsey haftanın 1-ci günü, yani 25-ci günü Washington'da mundaq görsətdi. Amerika döş gəlgən Cungo'dan kelivatqan təhdid yekki haldaki təhdid emas. Menin qarışımca Amerika'nın hərbi işlarda çeniqişi ve teyyarlık kılışı yeterlik bulmaslığı eğer bir mesele. Oxşaşlı bir vakitte Amerika yine elektromagnet 5. evlat internet teknikisi cihetlerde Jungo Amerika'ya elip gelgen eğer tehditke takabil duruş gerek. Olsa mundaq görsün. Jungo'nun Amerika'ya salgan tehdidi yekki haletki tehdit emas. 1993 yıldan 1995 yıllarlıqda Amerika Merkez Akbarat İdaresi'ne başlık bolğan olsa 3. ayının 25. günü Jungo'nun tehdidiga taqabil duruş komiteti. Dediniz mi? Jungo'nun tehdidiga taqabil duruş komiteti nin qurulğanlığı doğrusida axbarat ilan qilish yig'inida mundaq ko'rsatdi. Amerika Jungo'dan kelayotgan cho'ng tahdidga duch keldi. Amerika Jungo'dan kelayotgan 3 cho'ng tahdidga duch keldi. U mundaq ko'rsatdi. Birinchi tahdid, agar Amerika'nın yeterlik tayyorligi bo'lmasa, çeniqish ve tayyorligi yeterlik bo'lmasa, urush partlagan aman Amerika yig'ilib qoladi. Agar Amerika'nın yeterlik tayyorligi bo'lmasa, çeniqish ve tayyorligi yeterlik bo'lmasa, urush partlagan aman Amerika yig'ilib qoladi. Onun qarışça, yani Woolsey'nin qarışça bu intayin eğir mesele. Amerika bununla yuqori derecede ahmiyet verishi lazım. Urush partlagan aman Amerika g'alaba qilishga kapolat qilishi lazım. Yuqorpan texnikinin Amerikaga paydo qilgan tahdidi. Woolsey'nin qarışça Amerika taqabil turishga munosabatlik yana boshqa ishga masala an'anaviy usuldagi harbiy ishlar iqtidoriga qaratilmaydi. Woolsey bunda ko'rsatdi. Birinchi, bir davlatning yadro qurollari va boshqa bir tipli qurollar bilan hujum qilishining zaruriyati yo'q. Qo'yib berish, mesela raketada kurallarını asman koyup beriş degan gap. Koyup berish, qarig'i elish, yani konkret bir nishonga zarba berishning zaruriyati yo'q. Bir dori sun'iy hamroni qo'yib berish intayin oddiy bir ish. Amaliyotda Rossiyaliklar 1957-yili bir dori sun'iy hamro qo'yib bergan. Agar sen bir dori sun'iy hamroni orbitiga qo'yib beralisam,
ma'lum rayonni kaplagan bolsa, onu kaplash derdisi ma'lum rayonni kaplagan bolsa, masalan, Omaha bir kunda bir qancha qatim üstüde yadro qurolları elib yurgan bolsa, nayta addi Nagasaha, Hiroshimaga tashlagandek addi yadro qurolları bolsa mı, yerning üstüden bir necha ming gaz egizlikda portlaydigan bolsa, bundan chiqqan uzun dolqin va qisqa dolqinning zarratlari bizden internetlerimizde bitchet qiladi. Elektronik aslarlarimizdan hammasini bitchet qiladi. Buningda to'g'ri va dal bo'lishdan zaruriyati yo'q. Uning ishdan va uning etish va yetib berish musabsimi kerak emas. Masalan, o'qitish va yetib berish murosimi kerak emas. Uning matbuot, gazet, jurnallar va mutaxassislar davatgan narsalarmi kerak emas. O faqat orbitaga kirsila bo'ladi. Demak, hozirgi zamonning yadro qurollarining dahshatida Wolsey efendi yuqoriga tasvirlayapti. James Wolsey mundaq dedi. 5-avlod texnikasi jihatda Amerika Jungoga taqobil turishga tayyorlik qilmadi. Wolsey mundaq ko'rsatdi. Amerika elektromagnet zarbisi masalasiga taqobil turgandan boshqa yana taqobil turadigan narsa 5-avlod texnikasidir. Onun qarashicha Amerika taqobil turishga hech qanday tayyorlik qilmadi. O mundaq ko'rsatdi. Biz Jungoning bizning internetlarimizga, biz mükemmel iqtidorimizga, bizning mulozimat uskunalarimiz va boshqa narsalarimizga yetakchilik qilishni zarbi bilan chekindirishimiz lozim. Jungoning texnik jihatda bizga yetakchilik qilishini zarbi bilan chekindirishimiz lozim. Devam. Hava şirketi ve başka yollar orqali Jungo bu jihatdan nihoyat zo'r tirishchanlik ko'rsatdi. Qaysi jihatdan so'zlamaylik, buning hammasi bizning mag'lubiyatimizdir. Deniz armiyasining bu general darajalik amaldori mundaq dedi. Hava şirketining internet qurilishiga yo'l qo'yish, xuddi Amerika Qo'shma Shtatlari 1910-yili Amdila mashinaga erishgan chog'larda Jungoning Amerikada barliq tosh yo'llarni yasashiga ruxsat qilib, ko'vrik aslahalarni yasashiga ruxsat qilib, keyin bu yo'llardan Amerikaliklar mashina haydab o'tganda qancha pul topshirishni Jungoliklar belgilab bergandek. Bu qatim buningga to'laydigan, ya'ni Huawei shirkatidagi Jungoning fan texnikasiga to'laydigan haqmi, to'lammi, uningdan tuan darajada bo'lmaydi. Bu dal Amerika bugun duch kelgan vaziyatdir. Dariza pardasini tortib qo'yib, tashqaridagi ahvollarni ko'rolmagan har qanday odam dariza pardasini tushirib o'tib, ko'zini ochib, tashqaridagi ahvollarni ko'rib beqishi kerak. Jungo tahdidiga taqobil turish komiteti Jungoga qattiq qo'l konservativ ta'dim yengilli tashkillangan. Jungo tahdidi taqobil turish komiteti Jungoga qattiq qo'l konservativlardan yengilli tashkillangan partiya guruhlardan olqigan bir tashkilotdir. Bu tashkilotning maqsadi Amerika xalqining va siyosat belgilovchilarining o'zini hisoblaganda Jungo Amerikaga paydo bo'lgan har xil muntazam va g'ayrimuntazam tahdidlar to'nib yetish va qanday cheklash to'g'risida o'ylanishga, fikr qilishga yordam berishdan iboratdir. Bu tashkilotning maqsadi Jungo tahdidi taqobil turish komiteti.
Bolsa Cumhuriyet Tahtiyetiga taqabul turish komitetini qurgan kishilarning birisidir. Bolsa apandi Cumhuriyet Tahtiyetiga taqabul turish komitetini qurgan kishilarning birisidir. Onun ustiga Aqsaroyning sobiq maslahatchisi Stev Bolunma ham bu tashkilotni qurgan kishilarning birisidir. Bugun chisloq 27. Esingizda bo'lsin vatandosh.